Siz yangiliklarda sorunni tomosha qilyapsiz. Sirdaryo viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan atrof muhitni muhofaza qilish hamda ekologik nazorat sohasidagi davlat organlari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori ijrosini ta'minlashga qaratilgan seminar o'tkazilmoqda. Mazkur tadbirdan muxbirimiz Ilyos Hojiqulov biz bilan jonli efir orqali to'g'ridan-to'g'ri efirda xabar beradilar. Marhamat efirdasiz. Rahmat studiya. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Mamlakatimizda ekologik xavfsizlikni ta'minlash, atrof muhit musofaligini saqlash borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ana shunday ishlarni yanada jadallashtirish maqsadida davlatimiz rahbarining qarori qabul qilindi. Mazkur qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Sirdaryo viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasida seminar tashkil etildi. Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida xo'sh bugun Sirdaryo viloyatida qanday ishlar amalga oshiriladi? Mazkur ishlarni yanada jadallashtirish borasida amalga oshiriladigan ishlar haqida batafsil ma'lumot olish maqsadida biz bu boshqarmaning bo'lim boshlig'iga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi o'tkazilgan seminarimizdan shu narsani aytish mumkinki, bu qaror o'z vaqtida chiqarilgan qaror deb hisoblayman. Chunki bu qaror bilan ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasidagi davlat idoralariga yangilangan vazifalar belgilab berildi. Jumladan, davlat qo'mitasi raisiga belgilangan shartlar doirasida limit ajratish va mablag' ajratish, shuningdek qo'mita jamg'armasi hisobidan shtat birliklari ajratish ajratildi. Shuningdek, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda, jumladan Ichki ishlar vazirligi hamda Milliy gvardiya hamda ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi profilaktika tadbirlarini hamkorlikda o'tkazish kelishib olindi. Shuningdek, hududlarda egasiz turgan ko'p qavatli uylar, bino inshootlar atrofidagi hududlarni viloyat hokimlari, shahar hokimlari farmoyishi asosida egalikka biriktirish ko'zda tutilgan. Bu uning natijasida u yerlardagi daraxtlarni chiqindilardan tozalash sohasida hamda boshqaruv sohasida ko'pgina afzalliklar tug'iladi. Shuningdek, mana shu hududlarning o'z egalarini biz o'z vaqtida aniqlab, ularga profilaktik choralar ko'rishimiz hamda tegishli choralar ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, bu qaror bilan tuman shahar hokimliklaridagi kapital qurilish sohasidagi o'rinbosarlarga ularga ekologiya sohasida ham nazorat o'rnatish belgilab berildi. Bu qaror bilan shuningdek nazorat qiluvchi idoralarga mana shu yangilangan yo'l xaritasi ishlab chiqilib, bu yerda butun yo'nalish bo'yicha qiladigan ishimiz ko'rsatib berildi. Bu narsa butun viloyatimizdagi davlat ekologiya qo'mitasi tizimidagi tashkilotlarga hamda davlat inspektorlariga bugungi seminarda tushuntirildi hamda kelgusida olib boriladigan ishlarimiz manzillari belgilab olindi. Ma'lumotlar uchun rahmat. Albatta, mazkur qarorning qabul qilinishi mamlakatimizda ekologiya va atrof muhitni yanada muhofaza qilishga xizmat qiladi. Biz esa hozircha shular. Rahmat studiya. Hurmatli teletomoshabinlar, biz Sirdaryo viloyati bilan doğrudan doğru efirde bog'landik. Dasturimiz esa davom etadi.